Mana shu videoga layk bosgan insonga inshaalloh shu darvozadan nasib qiladi. Bu darvozamiz hozirgi paytda trendda turgan eng so'nggi fasonlardan bittasi, high-tech fason bo'ladi. Размер i 4 metrga 3.30. Darvozamiz eng qalin materialda bo'lgan 1.8 лист ni ham eng tozasidan, горячий российский лист dan qilishgan. Bu darvozamiz eng muhim tarafi qalinligi 8 santimetr. Bu degani o'q o'tmaydi, hattoki tankada borib ursangiz ham hech narsa qilmaydi. Mana bu ruchkasidan tortib har bitta dizayni juda bir did bilan qilingan. Mana ruchkalari ham juda ham baquvvat. Osilsangiz ham hech narsa qilmaydi. Краска si lak toza. Bu darvozamizga 5 yilga qo'rqmasdan kafolat berishadi. Darvozamiz oldi tomoni qanaqa bo'lsa, orqa tomoni ham xuddi shunaqa holatda. Darvozamizni O'zbekiston bo'ylab доставка si mutlaqo bepul. Narxi esa 150 dollardan 300 dollargacha. Materialni qalinligi, parachlik qarab turib tayyorlab berishadi. Batafsil ma'lumot uchun pastdagi raqamga qo'ng'iroq qilib, bemalol bilishingiz mumkin.